Barchaga salom. Sizlar bilan dangasa blogger. Har kuni tashqi kuzatuv kameralari va video registratorlari kulgili hodisalarni qayd etib boradi. Agar ular videoga olinmaganida hech kim buni sezmagan va ishonmagan bo'lar edi. Bugun biz sizning e'tiboringizga kayfiyatingizni ko'taradigan eng noodatiy videolavhalarni taqdim etamiz. Lekin oldin yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Tayyor bo'lsangiz, men videoroligimizni boshladim. Har doim oyoq ostiga qarab yurish kerak. Agar siz mashina itarayotgan bo'lsangiz, bu deyarli imkonsiz. Shunday hollarda mana bunga o'xshagan omadsizlikka uchrashingiz mumkin. Hech qisi yo'q. Muhimi yigit omon qoldi. Aftidan bu chol noto'g'ri harakat qildi. U shunchalik haqoratli so'zlar bilan haydovchini so'kdiki, u asabiylashganidan svetofor ustunini sezmay qoldi. Alamli holat. Barcha haydovchilar yo'l harakati qoidalarini bilmaydigan piyodalardan. Piyodalar esa xuddi shu qoidalarga rioya qilmaydigan haydovchilardan shikoyat qiladilar. Ammo bu velosipedchi bundaylardan emas. Avvaliga u qoidani biroz unutib qo'ydi va darhol ortga qaytib uni to'g'irladi. Hechdan ko'ri kech deb bekorga aytishmaydi. Ushbu yosh onada barchasi nazorat ostida. Bu ayol nafaqat ikki farzandi bilan, yana itini ham qo'shib aylanib kelyapti va ular deyarli uyda. Faqat kichkintoyni aravachadan olish qolgan edi va u bolani olish uchun 2 soniyaga ortiga qayrildi. Shu vaqt ichida ikkinchi farzandi havoga ko'tarilishga ulgurgandi. Ha, onalarga qoyil qolmaslikning iloji yo'q. Agar bularning barchasini kamera yozib olmaganida, ushbu mashinaning egasi g'ildiraklaridagi diskalarni kim olib tashlaganini hech qachon bilolmagan bo'lar edi. Braziliyada maymunlar umuman kutilmagan vaqt, kutilmagan joyda paydo bo'lishlari mumkin. Ana shunday maymunlardan biri balkonda o'tirib mashinani ko'rdi va uning tomiga omadli qo'nishni amalga oshirdi. Sizda butun dunyo sizga qarshidek bo'lib tuyulgan kun bo'lganmi? Men butun dunyoni bilmadim-u, lekin darvoza bu odamni o'tkazib yuborishga qarshiligi yaqqol ko'rinib turibdi. Ulkan metal list bo'lagi yo'l tomon uchib, naq mashinaning oldiga quladi. Ehtimol o'sha daqiqada haydovchining butun hayoti ko'z oldidan o'tgan bo'lsa ajab emas. Baxtiga hech kim zarar ko'rmadi. Buni ko'rib hayratlanmaslikning iloji yo'q. Nafaqat haydovchi va piyodalar, balkim yo'lovchilar ham sizni hayratlantirishi mumkin. Ayniqsa yo'lovchi ponni bo'lsa, fikrimcha u haydovchi qizning eng yaqin dugonasi. Qarg'aga xudo berdi, mushuk uni olib qo'ydi, lekin qarg'a taslim bo'lmoqchi emas. U qag'illab ko'rdi, mushuk e'tibor bermadi. Qarg'a hujumga o'tdi va dumini cho'qib oldi. Mushuk muammoni sezdi va u yerdan sekin qochib qoldi. Bu mushuk oson yo'l izlamayotganga o'xshaydi. U taburetka orqali stolga ko'tarilishi mumkin edi. Lekin nega endi u yerda allaqachon qulay joylashib olgan do'stini bezovta qilsin? Ayniqsa bunga shundoq ham erishish mumkin bo'lganda. Bu qayiqning motori mo'jizalar yaratadi.
Faqat uni o't oldirishning o'zi kifoya. Baliqlarning o'zi ichkariga sakraydi. Albatta, ulkan baliqni bu tarzda ushlab bo'lmaydi. Lekin mushuk uchun katta miqdorda mayda baliqlarni tutish mumkin. Baliq ovining o'ziga xos usuli. Qanday qilib ayollar baland poshnali poyabzallarda mashina pedalini bosishlari haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Albatta, bunday poyabzallarni odatda yechib tashlash kerak deyiladi. Yechmasdan iloji yo'qdek. Lekin mana bu qiz buni qila oldi. Azizlar, bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.